Assalomu alaykum. Aziz YouTube tomoshabinlari. Qolaversa shu bir qisqagina 4 minutlik videomni tomosha qilayotganlar, tanijonlilar sog'mi? Omonmisizlar? Mana bugun Xudo xolasa olayotgan videoyimiz Moskva shahri Park Sarkisyan degan joydan video olyapmiz. O'rtoqlarimiz bilan aylanib tomoshaga kelgandik. Chiroyli joy ekan, shuning uchun mana videoga olib kanalimga qo'yishdi lozim deb topdim. Kimlardir qiziqar, kimlardir qiziqmas. Kimlardir shu joylarga kelgan bo'lishi mumkin, kimlardir kelmagan bo'lishi mumkin. Kimgadir qiziq bo'lsa, ko'rishar. Qiziq bo'lmasa, shuna o'tkazib, sekingina boshqa videolarni ko'rishlari mumkin. Mana bu to'g'rimizdagi imoratni pastda nima deydi, maketa deydimi, shunaqa qilib yasab qo'yishibdi pastda. Mana shunaqa, hamma yoq yam yashil, gazonlar yam yashil, daraxtdagi barglar, ob-havomiz zakaznoy, zakaz qilingandek go'yo. Osmon mana ko'm-ko'k, chiroyli ko'rinishda. Qani endi sekin pastga tushaylik-chi pastda. Pastlar qanaqa ko'rinarkan. Sekin ko'rsatishga harakat qilamiz pastlarni ham. Arkadan sekin pastga tushsak. Shunday shunday qilib. Mana chiroyli ko'rinarkan. Ayniqsa hamma yoq yam yashil. Ob-havo yaxshi. Mana bu yoqlarimiz esa hozir. Hamma yoq chiroyli ko'rinishda. Mana yarasa chiroyli ko'rinyapti, videoga qanaqa ko'rinyapti bilmadim-u. Pastda chiqib ketishimizda fontan bor ekan. Svita muzikali fontan. Xudo xohlasa videoni oxirida birikta rasmga olib qo'yaman. Shunaqa gaplar o'rtoqlar. Tanijonlar sog' bo'lsin. O'zingizdan ehtiyot qilinglar. Videomiz shundan iborat edi. Shu yerda to'xtatamiz qisqagina videomiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar o'rtoqlar.